BYD xan olsam mikan, BYD Seal olsam mikan. İkkalasi ham BYD kompaniyasiga tegishli bo'lgan premium segmentdagi elektromobillar. Xo'p, agar shunaqa savollar sizda tug'iladigan bo'lsa, bugun men sizlarga ushbu mashinalarni farqini hamda narxlarini sizlarga qisqacha aytib o'tib ketaman. Ko'rib turgan mashinalarimiz BYD xan hamda BYD Seal elektromobili. İkkalasi ham BYD ning mahsuloti hamda sedan hisoblanadi ikkalasi. Nima deyman? İkkalasini ham yurish masofasi deyarli bir xil. Bittasi 715 km yursa, ikkinchisi 700 km masofani bosib o'ta oladi. Hamda lekin ozgina farqi bor. Nima farqi bor desangiz, BYD xanni birinchidan gabarit kattaroq bo'ladi, hamda ichki saloni более классическийroq bo'ladi, ya'ni более богатыйroq bo'ladi. BYD Seal'niki esa naoborot, gabarit sal kichikroq, ichki saloni ham bo'lay zamonaviyroq, ya'ni stil uje butunlay boshqacha qilingan hamda masalan bu mashinada deflektorlar hozirgi o'zimizga mashinalarnikidagi mexanikchi qo'l bilan boshqaradigan bo'lsa, bu mashinada deflektor elektronli bo'ladi. Ya'ni siz monitor orqali shamolni qayerga yo'naltirishni o'zingiz belgilaysiz. Yana mashinaning texnikchi xarakteristikalarini ham bugun sizlar bilan ko'rib chiqaman. Xo'p, BYD Han elektromobili sizga aytib o'tganimdek 715 km masofa bosib o'ta oladi. Bunda 221 ta ot kuchiga ega bo'lgan elektromotor joylashtirilgan hamda BYD Seal elektromobilda bo'lsa sal boshqacharoq. Bunda batareyka sig'imi sal kichikroq, lekin 700 km yuradi, chunki buni ko'rib turganingizdek dizayn havo kesadigan hamda yengilroq kuzovga ega BYD Seal hamda ot kuchi lekin bunda sal ko'proq bo'ladi. 313 ta ot kuchi. BYD Han'ni oldi tortadi, BYD Seal'ni orqasi tortadi. Xo'p, endi dizayniga qarab ham masalan avtomobilni o'zingizga xohishingizga qarab olishingiz mumkin. Agar dizayni qiziqmas desiz, masalan, bu baribir bo'lay kundalik hayotingizga ko'proq mos keladi deb o'ylayman, chunki bu mashinaning tagi ham sal balandroq bo'ladi BYD Seal'ga qaraganda. Hamda bu mashinada siz shaharda yurasizmi, dalniga chiqaman desiz ham ko'proq kilometr yurib beradi, ish qilib har tomonlama yaxshi, lekin razgon bo'yicha J BYD Seal'ga yeta olmaydi. Agarda siz ko'proq sal sportivniroq, masalan endi ichida olov yonib turganlar bo'ladi, masalan yo'lda mashina haydaganda yaxshi bosib haydayman deydiganlar bo'ladi, bu tabiiy holat. Mana bu avtomobilni olishingiz mumkin. Ushbu avtomobil sizga bitta motorlik varianti bo'lsa ham 5.5 sekundda 0 dan 100 gacha tezlana oladi hamda orqasi tortgani bilan stabilizatsiyasi juda ham kuchli hamda ixcham bo'lganligi uchun yubor manevrlarni qilib, mazza qilib shahar ichida haydasangiz bo'ladi. Dalniga chiqaman desangiz ham sal avaylab chiqasiz, chunki birdan kelib qoladigan yamalani oldida sekin to'xtab o'tishingizga to'g'ri keladi mashinaning tagi, chunki sal pastroq. Xo'p, ushbu avtomobillarni ichki funksiyalari deyarli bir xil. Ya'ni eng kerakli funksiya bunda nima bor bo'lsa, BYD Han'da ham xuddi shu funksiyalar mavjud. Masalan, old sedanlarda abogrif abduz sistemasi ikkalasida ham bor. 360 gradus kamerasi ham ikkalasida bor. Monitori ikkalasiniki ham bir xil kattalikda. Adaptiv cruise control deysizmi, head-up display deysizmi, ikkalasida hammasi mujassam. Hattoki akustikasi, ya'ni audio sistemasi ikkalasida ham DYN audio premialni akustikadan qo'yilgan. Mashinamizning g'ildiraklariga qaraymiz. Bittasida Continental sportivniy g'ildiraklar qo'yilgan, sport kontakt deganlar. İkincisiga bo'lsa, ya'ni BYD Han'ga Pirelli g'ildiragi qo'yilgan. Bu ham 19 radiusli bo'ladi. BYD Seal'niki esa 19 radius emas, balki yo'q, unda ham 19 radius bo'lar ekan. Xo'sh, nima deyman? BYD Seal'ni, ya'ni tormoznoy kolodkalar ko'rib turganingizdek firmenli bo'lmaydi. BYD Han'niki bo'lsa, sal nima deydi? Firmasi ham boyroq hamda bogatiroq qilib ishlanganligi uchun bu mashinaning o'zi bunda Brembo kolodkalari joylashtirilgan. Ya'ni bo'lay, menimcha BYD Seal'nikidan ko'ra BYD Han'ni tormozlari juda ham zo'r ishlaydi. Boya aytganimdek, BYD Han salonini oz ko'ramiz. Bu mashinaning saloni ko'rib turgan bo'lsangiz kerak, sal klassikroq qilingan, ya'ni ranglari ham bo'lay spokoyniroq, to'qroq ranglardan ishlatilgan. Mana bu joylarda, ko'proq joylarda mana bu chiroyli qilib akvaprint o'rniga bu yerda yog'och stavka qilinganga o'xshaydi, hamda mana bu yerda polni glant sivi qilingan. Monitor aytganimdek katta, hamda ruli ham ko'rib turganingizdek tagi yo'q, xuddi Maybachlarda yangi chiqayotgan paytda Maybachlar birinchi bo'lib shunaqa rulni boshlab berishgan, ya'ni tagida hech qanaqa mana bunaqa porchini yo'q bo'ladi. Mana shunaqa tekis ikki tomonlama mana shunda ulangan bo'ladi. Shunaqa chiroyli ruldan qo'yilgan, hamda sedanlari ham klassikiy to'q jigarrang stilda. Barlari ham ko'rib turganingizdek, prosta klassikiy
stilli moshina. Endi BYD Seal elektromobilini ichini ko'rib chiqamiz. Seal elektromobilni ichiga o'tirib oldik. Men boya aytganimdek, bu zamonaviy mashina hamda unaqa klassik vidga ega emas. Mana ko'rib turganingizdek, deflektorni. Hech qanaqa qo'l bilan boshqaradigan joyi yo'q bu deflektorlarni. Mana masalan, deflektorlarni agar men masalan hozir konditsioner yoqdim, odamga qaratib qo'yamiz. Bularning hammasini siz monitordan boshqarasiz. Ya'ni siz mexanik qo'l bilan tekkizmaysiz chiqadigan qo'lingizni. Buni boshqarmaysiz, shuni monitordan boshqarasiz hamma deflektorlarni. İyi, mana ko'rib turganingizdek, uje boshqacha stilda qilingan. Bu albatta klassik stil emas, aniq bu. Lekin juda ham chiroyli, hamda materiallarini ham ko'rsangiz bo'ladi. Antiqa vidda, lekin mana bu ko'rib turganingizdek, quchoqlaydigan narsalari ham juda ham BYD Hanikiga qaraganda sal kattaroq bo'ladi, shubi siz yo'lda manevr qilganda joyingizdan siljib ketmasligingiz uchun. Hamda nima deyman, yana bitta farqi bor. BYD Handa panorama tom hamda lyuk bor bo'lsa, bu avtomobilda esa faqatgina panorama tom bo'ladi, lyuk bo'lmaydi. Shuni ko'rsatamiz. Nima deya olaman? Ushbu elektromobillar hozirgi kunda bizni avtosalonimizda sotuvda tayyorlari mavjud. Agar sotib olaman deydiganlar bo'lsa, 2 yil yoki 50 ming kilometr probeg garantiyasi bilan bizni avtosalonimizdan ushbu mashinalarni bemalol tayyor holatda olib chiqib ketishingiz mumkin. Albatta, mashinalarimiz Shotspravka orqali topshiriladi, hech qanaqa notaris bo'lmaydi. Shartnomada hamma narsa ko'rsatilgan bo'ladi, garantiyasidan tortib hamma kerakli ma'lumotlar. Ya'ni hammasi rasmiy bo'ladi. Agarda bundan boshqa sizga yana elektromobillar kerak bo'lsa, BYD Song L deysizmi, hozir trendga chiqayotgan Li L9 deysizmi, BYD Tang deysizmi, hammasidan bizda mujassam. Bizni raqamlarimizga telefon qilib, batafsil ma'lumot olishingiz mumkin. China Motors'da qoling, China Motors xalqdan lavo. A heart beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night.